Assalomu alaykum ahli YouTube. Bugungi videomiz patologlar narxi, qancha material ketdi, shular haqida ochiq-oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosing, yoqmasa dislike, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'ling. Mana bir 4.5 ga 3.5 xonamiz. Ustalar bilan jon berib ishlashmoqda. O'zi pastoning. O'zi pastoning. Pastovnik laqabli katta usta. Yipsagarton 43 mingdan olingan. 6 dona. 6 dona yipsagarton ketyapti. 1 kilo samaraz 5lik. Qator 10 qator. 50 metr. 55 metr rega ketyapti. Lekin rekani mana 4800 so'mdan 4 ga 2 rekani olgan. Xizmat haqi 30 ming so'mdan kvadrati. Xizmat bo'lsa aytaverasizlar. 1 kilo 3lik samaras ketadi 30 mingdan. Olingan kilosi. Urinda tekis patoli qoqilyapti. Navbatdagi joriy.